internetda bitta rasm ko'rib qoldik, masalan mana manba rasmi. Buni manbasini qanaqa qilib aniqlash mumkin? Buning uchun Google'ga yoziladi. Google search by image. Chiqqan manbadan mana manba birinchisi tanlanadi. Images.google.com tanlanadi. Keyin mana mana bunaqa ikonkasi bor. Telefonda ham buni amalga oshirish mumkin. Bu bosilgandan keyin загрузить файл chiqadi. Rasm turgan joy ko'rsatiladi. Ustiga bosib tanlanadi. Keyin bu qidirishni boshlaydi. Shunga o'xshash rasmlar ham kelib chiqadi. Bu yerdan o'rganish uchun shunga o'xshagan interyer yoki qanaqadir rasmlarni o'rganib chiqish imkoniyati bor. Aniq buni qayerdan olingan bilish uchun найти источник изображения bosilsa, mana buni manbasi kelib chiqdi. Interyer dizayner magazin. By Udizin. Manbasida mana rasm turibdi. Buni haqiqiy manbasidagi rasm qayerdan olinganini demak aniqlash mumkin. Rasmning manbasiga yetib borish mumkin.